Kuzatayotgan bo'lsangiz, Yevropa osmonida tinimsiz dron uchmoqda. Bugungi davrda dronlar kuzatish, razvedka va hatto hujum qilish quroli sifatida ishlatilmoqda. Ammo Yevropadagi dronlar qanday maqsadda uchmoqda? O'zi ular kimniki? Qayerdan uchirilmoqda? Birortasi aniq emas. Lekin taxminlar bor. Ko'rib chiqamiz. Ilk dronlar Skandinaviya yarim orolidagi mamlakatlarda kuzatildi. Keyinchalik Boltiq bo'yida, endi esa G'arbiy Yevropada. Ayni kunlarda Belgiyadagi Klein Brogel aviabazasi atrofida 2 marta noma'lum dron kuzatilgani Yevropa xavfsizligi uchun ogohlantirish deya baholanmoqda. Mazkur baza NATO ta'siridagi strategik obyektlardan biri bo'lib, unda Qo'shma Shtatlar yadroviy kallaklarni saqlashi barchaga ma'lum. Belgiyalik rasmiylar dronlarning yuqori balandlikda parvoz qilgani va dronlarga qarshi tizimlarning samara bermagani haqida xabar berdi. Hodisa razvedka va siyosiy bosim komponentlarini o'zida mujassamlashtiradi. Bunday parvozlar bazaning himoya mexanizmlarini sinash, joylashuv va infratuzilma haqida ma'lumot yig'ish yoki eng xavflisi tomonlarni provokatsiya qilish maqsadini ko'zlashi mumkin. Dronlarning aniqligi va ketma-ketligi jihatidan eng asosiy gumonlar Rossiya yoki boshqa davlatlarga bog'liq razvedka tarmoqlari yoki proksi guruhlar yo'nalishida deya taxmin qilinmoqda. Texnik jihatdan bu voqea Yevropadagi dronlarga qarshi mudofaa tizimlarining zaif tomonlarini ko'rsatib qo'ymoqda. Mavjud radarlar, komplekslar va huquqni muhofaza qiluvchi bo'linmalar dronlarni aniqlash va ushlashda yetarlicha javob bera olmadi. Bu esa NATO va milliy mudofaa organlari oldida yangi integratsiyalashgan Counter-UAS strategiyasini tezroq joriy etish zaruratini tug'dirdi. Geosiyosiy nuqtai nazardan hodisa yadroviy balans va strategik obyektlarga nisbatan razvedka faoliyati keskinlashgan sharoitda sodir bo'ldi. Agar bu provokativ amaliyotlar davom etsa, ular mintaqaviy ishonchni pasaytiradi hamda mamlakatlarni mudofaa choralari ko'rilishiga, ya'ni xavfsizlikning militarizatsiyasiga undashi mumkin. Klein Brogel ustidagi noma'lum dronlar faqat texnik muammo emas, ular yirik siyosiy signal. NATO va yetakchi Yevropa davlatlari uchun ustuvor vazifa dronlarga qarshi samarali, tezkor va huquqiy jihatdan aniq mexanizmlar joriy etish, razvedka va kiber monitoringni kuchaytirish hamda diplomatik kanallar orqali bunday harakatlarning manbai va maqsadini ochiq aniqlashdi. Yevropada so'nggi oylarda harbiy bazalar, aeroportlar va strategik obyektlar ustida juda ko'p marotaba dronlar tomonidan kuzatilish holatiga guvoh bo'ldik. Ayrimlar hatto buni Rossiyaning yashirin suv osti kemalaridan uchirilayotganini ham aytishmoqda. Lekin hali ham birorta aniq natija ma'lum emas. Kim kuzatayotgan bo'lsa ham, Yevropa bugun avvalgidek xavfsiz emas.